Bugun yurtimiz elektrotexnika mahsulotlari Made in Uzbekistan brendi ostida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimiz jahon bozorlariga kirib bormoqda. Tabiiyki, bu tarmoqning driver sifatidagi nufuzini oshirib, sohaga yangi investitsiyalarni jalb etish imkonini beradi. Hindistonning Nyu-Deli shahrida tashkil etilgan kabelsim ishlab chiqaruvchilar ko'rgazmasida qatnashgan O'zLTX sanoat uyushmasi korxonalari ham bir qator yangi samarali kelishuvlarni imzoladilar. Hindistonning Nyu-Deli shahrida bo'lib o'tgan kabel va sim mahsulotlari xalqaro ko'rgazmasida O'zLTX sanoat uyushmasi tarkibiga kiruvchi 10 dan ortiq korxonalar o'zlarining 200 turdagi mahsulotlarini namoyish etishdi. Shuningdek, elektrotexnika sohasida mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo va tovar aylanmasini oshirish va hindistonlik kompaniyalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida uyushma korxonalari tomonidan bir qator uchrashuv va muzokaralar olib borildi. Achchi joyiki, Hindiston kompaniyalarining O'zbekiston mahsulotlariga bo'lgan qiziqishi tobora ortib boryapti. Ularni yurtimizga ko'proq jalb etish maqsadida yirik kompaniyalarga mahsulotlarimiz bo'yicha ma'lumot va namunalar taqdim etildi. Ularda asosan mis sim mahsulotlariga bo'lgan katta qiziqish bor. Ko'rgazma doirasida O'zLTX uyushmasi va Hindiston elektronika va elektrotexnika ishlab chiqaruvchilar uyushmasi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Hindistonning yirik elektrotexnika sohasidagi yetakchi ishlab chiqaruvchi kompaniyalar Polycab, KMG Wires, RR Cable, Keliflex kabi kompaniyalar bilan olib borilgan muzokaralarimiz ancha samarali kechdi. O'zbekiston va Hindiston kompaniyalari o'rtasida amalga oshirilgan elektrotexnika sanoatini jadal rivojlantirishga qaratilgan hamkorlik kelishuvlari yangi istiqbol uchun xizmat qilishi shubhasiz.